Hər bir insan bu nəsəni topşıra olədi. Ortaca, intermediate dərəcədə əgər bolsanız, yeçotkən testin sıfatıqı qarək zərud. Hamasını biləş, şart tələb etilmədi. Ən kəmədə 100 sınırlı şu nərsən oraya getirdi. Ballarınız avtomatik tərzdə aşışını boşluydu. Bu bizə ki topladı, high yield, low yield ki əcərətilmə gəlməgi. Topladı. Sizinə vizəniz, yəni bir ilgə çöz bir şimkoniyyatı bor. Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Bugun bizani birinchi guruhdagi o'quvchilarimizdan Farhod aka o'zlarini shu USMLE Step 1 topshirdi. Aynan shu tajribalari haqida bo'lishmoqchilar. Farhod aka o'zi o'zingiz haqingizda ozgina tanishtirib o'tsangiz, qolganlar uchun yanada siz haqingizda yaxshiroq bilib olishlik uchun. Assalomu alaykum. İsmim Yunus Farhod, 35 yaşdaman hozirgi payt. 2012 yil Toshkent Tibbiyot Akademiyasi Davolash fakultetini bakalavr ni tugatganman. 2015 yil esa magistratura neurologiya yo'nalishi bo'yicha Toshkent Tibbiyot Akademiyasida tugatganman. 2 yil davomida Akademiya asab kasalliklari kafedrasi assistenti sifatida ishlab, so'ng o'z yo'nalishim bo'yicha boshqa klinikada ishimni davom ettiraman. Demak, USMLE'ga 2021 yil yozdan avgust oyidan boshlab tayyorgarlikni boshlagan bo'lsam, 2023 yil may oyida, 12 mayda step 1 ni topshirib, omadli ravishda, demak, o'tib oldim. Pas. Ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin shu yerda. Ya'ni siz shifokor bo'lib ishlagansiz va saqizni ko'pchilik, menimcha video ko'rib o'tganlar ham biladi. Juda ham ko'p chet elga chiqqansiz, juda ham ko'p publikatsiyalar qilgansiz, ya'ni hattoki sizni litseyda kursdoshingiz etishdi, shu o'sha payt, ya'ni litsey payt, ya'ni ancha wunderkind bo'lgan ekansiz, etishligi bo'yicha. Ya'ni nima demoqchiman? Siz o'zingizni sferangizda, o'zingizni yo'nalishingizda ancha yaxshi zo'r shifokor bo'lgansiz-da. Nima siz bilan USMLE sizni o'ziga jalb qilgan? Ya'ni nimaga USMLE ga qiziqqansiz? Endi wunderkind bo'lmaganmiz, chunki o'zimizning guruhimiz Toshkent tibbiyot akademiyasini qoshidagi litseyda, akademik litseyda o'zim o'qiganman. Birga o'qigan guruhim, jamoadoshlarimiz, o'rtoqlarimiz hammasi juda kuchli bilimga, chuqur bilimga ega edi. 90% dan oshadi Toshkent tibbiyot akademiyasiga kirib ketishgan, ko'pchiligi byudjetda o'qishadi, o'qishgan. Demak, asosiy sabablardan bittasi umuman o'zi USMLE bilan 2010-2011 yillarda tanishganman. Ammo u bilan real shug'ullanish mana shu 2021 yil yozdan boshlandi. Bunga sabab o'sha paytlari birinchi eshitgan paytda umuman informatsiya yo'qligida. Na O'zbekistonda, na boshqa davlatlardan topshirgan insonlarni umuman bilmasdim. Qanaqa topshirish yo'llari ham aniq emasdi, nima bo'yicha tayyorlanish kerak umuman. Lekin kitoblari o'sha payt Kaplan esimda kitoblari bo'lardi. Ochib ko'rganimizda biokimiya, biokimyo masalan juda qiyin ko'ringan, o'shandan keyin ko'p odam yopib boshqa ochishmasdi, chunki uni o'rgangan holda keyinchalik topshirib, AQShda shifokor bo'lib ishlagan odamlarni o'sha payt bilmasdik. Hatto YouTube ham esimda menimcha u payt yo'q edi. Hozirgi payt informatsiya juda ham ko'p, ayniqsa vatandoshlarimiz topshirib, barcha etaplardan o'tib, Amerikada, AQShda hozirgi payt rezidenturada o'z o'qishlarini davom ettirayotganlari mavjud va ular albatta biz bilan birga baham ko'rishyapti va informatsiya mavjud bo'lganligi albatta boshqa kelajakda bormoqchi bo'lgan yoki USMLE orqali bilimini ko'paytirmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga bu narsa katta imkon beradi. Yo'lni osonlashtiradi, bosib ancha osonlashtiradi. Ayniqsa hozirgi payt kurslarning mavjudligi o'qiyotgan talabalarimizga yoki masalan magistratura talabalarimiz yaqinda bitirgan shifokorlarga katta imkoniyat ochyapti, sababi o'qituvchi aniq nima qilish kerak ekanligini, qanday kitoblardan foydalanib bilim orttirish ekanligini juda yaxshi biladi va bu masalan hozirgi yoshlar uchun juda katta imkoniyat. Bizning paytimiz masalan unaqa narsa bo'lmagan.
Siz nimaga yosamligiga til tayyorlanishi boshladingiz? Ya'ni nimaga yosamligiga qiziqish paydo bo'ldi sizda? To'g'ri, katta yoshda, masalan, o'zi nevropatolog sifatida ishlab turgan holda yana ortga qaytib, yosamligiga targ'arlik ko'rgan holda biokimiya yoki genetikalarni qaytarish fikri nima uchun kelganiga sabab, birinchi navbatda aytib o'tishimiz kerak, USMLE bu AQShda o'qiydigan kelajakda tibbiyot xodimi bo'ladigan, shifokor bo'lib ishlaydigan talabalarni o'rganadigan programmasi, dasturi. Odatda ular 4 yil davomida med schoolda o'qishadi, tahsil olishadi. 4 yil davomida mana shu USMLEga kirgan barcha bilimlarni egallashadi, ya'ni tibbiyotga targ'alik ko'rishadi, tibbiyotni o'qishadi. 4 yildan so'ng ular step 1, step 2 va step 3 ni topshirishlari lozim. Endi mana shu ularni o'qiydigan kitoblari, bilimlari agar o'zimizniki bilan solishtiradigan bo'lsak, ancha chuqur. Nazologik formalar, kasalliklar soni juda ham ko'p. Biz o'qiyotgan paytimiz bu narsa kam uchraydi yoki bu kasallikni bilish unchalik shart emas-ku. Yoki nasliy kasalliklar bu bizda deyarli uchramaydi bunaqa hol deb o'rganganmiz, kitoblarda ham shunaqa yozilgan. Ko'pchiligida ularga keladigan bo'lsak, bu narsa o'ta chuqur o'rganiladi va shu orqali birinchi navbatda klinik fikrlashni talabalarda zo'r shakllantirib berishadi. Ya'ni genetik va molekulyar zo'r yondashuv bo'ladi. Da, juda yaxshi yondashuv. Katta farqi va biz uchun nima uchun nimaga kerak bo'lgan? Birinchidan bilim erta juda ko'p. Mana masalan, agarda siz ma'lum bir yo'nalishda ishlaydigan bo'lsangiz, nevrologiya sohasini olaylik. USMLEga targ'arlik paytida men o'zim juda ko'p ko'rdim. USMLE nafaqat bir yo'nalishni, balkim interdisciplinar qismlarni, ya'ni bitta yo'nalish bilan ikkinchi yo'nalishni bir-biriga bog'langan qismlar bor. Masalan, aytaylik, nevrologiya bilan revmatologiya. Klinika sharoitida, ya'ni real hayotda shifokor faoliyati davomida juda ko'p bemorlar bo'lishi mumkin. Masalan, simptomlari bir sohaga oid, ammo keltirib chiqargan sabab boshqa sohaga. Va ko'pincha bu tipdagi bemorlar u shifokorga boradi, keyin bunisiga juda ko'p sarson bo'lishadi. Bir tomondan o'sha yo'nalishdagi shifokorni bilimini, o'sha umumiy kartinani ko'rishga yetmayotganlik hisobiga ham. Xuddi shunaqa. O'shaning uchun USMLEni o'qiganimizda, masalan, men o'zim o'qiganimda bu narsalar ancha menga ayon bo'ldi. Ko'p bilim oldim va o'z bilimimga ancha mustahkam o'zimda bir ishonch paydo bo'ldi va bu narsa kelajakda bemorlar bilan ko'rayotganda ancha mustahkam ishonch sizni aniq tashxis qo'yishingiz va davolash jarayonini yuqori samarali olib borishingizga yordam beradi. Bu asosiy yo'nalishi mashhur. Ikkinchi tomonni aytib o'taman, USMLE nima uchun shifokorlarga katta yoshda bo'lsa ham kerak. Bu agar siz ilmiy yo'nalishda ishlasangiz, ilmiy izlanuvchan bo'lsangiz va albatta ilm bilan shug'ullanayotgan inson hozirgi paytdagi chiqayotgan g'arb tibbiyotiga oid ilmiy ishlarni o'rganib borish kerak. Har kuni o'qib, masalan, qanaqa tezislar yoki maqolalar chiqayotganini oson o'qish uchun o'zining sohasiga oid yoki umuman meditsina sohasiga oid bo'lgan maqolalarni bilish uchun siz albatta u yerda hozirgi paytdagi har qanaqa maqola olib ko'rsangiz, ko'p maqolalar genetik darajada olib borilyaptida. Xuddi shunaqa. Va agarda siz umumiy demak, bilimga egasiz, o'z sohangizni O'zbekistonda o'qib bitirdingiz, ko'pincha biz qiynalamiz o'sha maqolalarni o'qishga. USMLEdan keyin men unda o'zimda xuddi shunday holat bo'ldi. Bemalol PubMedmi yoki qaysi saytda bo'lmasin, o'qib o'sha o'qiyotganimda nima haqida gap ketyapti? Oson tushunarli. Deyarli hammasi tushunarli. Izlanuvchi ilmiy ishni qilayotgan inson nimani topmoqchi edi o'zi? Bizga nima bermoqchi bu orqali? Chunki ko'pincha
kongres konferensiyada ishtirok etganimizda boshqa insonlar o'z ilmiy ishlarini ko'rsatayotganda ko'pincha tushunish qiyin bo'ladi, nima holatgan, o'zi nima uchun nima haqida gap ketyapti. Chunki baribir ko'p pul talab qilinadigan yangi ish ochmoqchi bo'lsangiz, baribir ko'proq tajriba qilishingiz kerak va u ko'proq genetik, molekulyar yoki eng kamida hujayraviy uruminda bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni klechni uruminda bo'lgandan keyin undagi protsesslarni zo'r tushunishimiz kerak. Da. SNG sistema emas, eng oqsoq deymiz, baribir bizani juda ham ko'p maqolalar hammasi baribir yoki statistika, yoki qanaqadir kuzatuv, yoki aytaylik solishtiruv, ya'ni yangi narsa hujayraviy genetik yondashuv bizda juda ham kam, chunki katta pul talab qilinadi bu narsa. Bizda aytaylik, o'zimizda ham Toshmayda Zarbayevadovlarcha o'zimizni aytaydilar, ya'ni ko'p pul ajratilmagan nevrologiyaga va bu aytaylik, yangi narsani o'ylab topish uchun katta imkoniyatlar bermaydi. Ya'ni agar bizga yengillik qilib keyin maqola yozmoqchi bo'lsak, bizda hozir resurs yo'q. O'shaning uchun ham ko'pchiligi, ya'ni bizdagi maqolalar uchun juda ham oson, chunki hammasi statistika baribir. Katta ehtimol bilan yengillik aytaylik, xarid etganimizda siz aytgan genetika, ya'ni biror-bir kasalning genetikasini yoki hujayrada aytaylik, qaysidir protsesslarni o'rganish uchun bizda resurs yetarli emas deb aytganingizda. USMLEga targ'ibot paytida aynan genetikaga ko'proq ahamiyat berilgan. Undan tashqari bioximiya qismida ham o'ta yaxshi yoritilgan shu narsalar. Ya'ni siz biron bir genni APC masalan gen yoki masalan har qanaqa gen nomini o'qiganingizda, agar USMLEga targ'ibot ko'rgan bo'lsangiz, tushunasiz bu oson gen nimaga javob beradi, proto onkogen balkin bo'lishi mumkin. Tumor suppressor. Da. Buni bu gen o'zgarishi nechasi qanaqa holat patologik jarayon kelib chiqadi, siz aniq bilasiz, shuning uchun naqa qiyinchilik tug'dirmaydi. I yana bitta katta plus tomoni, demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, shifokor hozir aytaylik, biror bir bemor keladigan bo'lsa, agar mabodo aytaylik, to'g'ri diagnoz qo'ya olmasa ham, to'g'ri yo'nalish bera oladigan, kasalligingiz qaysi guruhga kirishini eng kamida bila oladigan bo'ladi. Ya'ni chunki bizda hozir juda ham ko'p muammo bor, neyropatologga murojaat qilsangiz, bemorni kopto deymiz. Ya'ni biror bir specialistdan keyingi specialistga yuborish. Ya'ni aniq bilmasdan. Ya'ni shu muammo bizda ko'p va shuni yechimi, demak, topilishi ancha osonlashadi. Agar hamma keng fikrli oladigan bo'lsa. Nafaqat o'zining sferasi emas, balki boshqa sferadan ham xabar bo'lsa, doktor, demak, osongina to'g'ri yo'naltira oladi agar o'zining sferasidagi bemor bo'lmasa ham. To'ppa-to'g'ri. USMLEni o'rgangandan keyin siz ancha tepadan umumiy kartinaga kengroq qaraysizda, umumiy haligi kartina aniqroq sizga chiqadi, nima bo'layotgani ketma-ketlikda. Chunki masalan, o'sha immunologiya yoki bo'lmasam har qanday holatni olaylik, etta sabab bitta, simptomlari boshqa sohaga oid, davolar boshqacha olib borish kerak. Va USMLEga targ'ibot ko'rayotgan paytimizda kitoblarda, masalan, first aidda aniq yozilganda, eng tagida associated disease, associated mashinaqa holatlar ko'rsatilgan, ya'ni bu ushbu kasallik bilan birga yana qanaqa holatlar birga kelishi mumkin. U aniq tushuntirib berilishi shart emas, ammo shu statistik jarayondan shu narsa birga keladi va uni agar siz bilsangiz aniq, demak, buni ham tekshirib ko'rish kerak edi. Yanada chuqurroq tekshiruvga ega bo'lib, bemorga siz oxir-oqibat ko'proq yordam bergan bo'lasiz. Da. Bizda ham xuddi shunaqa situatsiya bo'lgan, mana echo da aytaylik, men o'zimda bo'lmagan, men anaqada heart team a'zolari, demak, o'zi qilganda, ya'ni echo qilganda bo'lgan, shu yurakni bo'lmachasi aytaylik, xuddi ko'rganda ichkaridagi yurakni bo'lmasining ichidagi, ya'ni o'ng bo'lmasining ichidagi, ya'ni right atrium ichidagi как бы миксомага o'xshagan, katta abrazamaga o'xshagan ko'ringan, lekin o'zi qilganimizda echo ko'rsatyapti, shu bu tashqaridan yozilgan. Tashqaridan yozilganini ko'rmoqdi i katta ehtimol bilan bu anterior mediastinummi, anaqasi abrazamangasi, ya'ni oldingi mediastinumik. Demak, yaxshilab qaraydigan bo'lsak, ya'ni bu keyinchalik timoma ekanligi aniqlandi. Ya'ni bu timoma bo'lsa, katta ehtimol bilan, demak, bu tipoli agar ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, timom bo'ladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan bu bemorda yana myasthenia gravis bo'lishi mumkin. Ya'ni bu haligi miastininani, miastinini grevisi, haligi timoma yoki hyperplasia of thymusi birga kelishi bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu narsa bizning kitoblarda yozilmagan, ba'zi ko'pchilik.
Ya'ni bunga asoslanib o'ylayman, shu bizanki to'pladi, high yield, low yield ga ajratilmaganligi. Eng katta muammo deb o'ylayman, chunki siz juda ham ko'p kitob o'qiysiz, lekin qaysi birini hayotda ko'rasiz, qaysi birisi uchun muhim, bu narsani ajratib olishimiz qiyin bo'ladi. Eng kamida yusimli shu narsani o'rgatadi bizga. Ya'ni agar siz hamma high yield dan bilsangiz, nima tushishini, itilu hayotda nimani siz ko'rishingiz aniq bo'ladigan bo'lsa, nazariya bilan praktikan o'rtasidagi barier kichkinalashadi. Siz o'zingizga ishonib bemalol etilu institutni bitirib, eng kamida etilu o'zingiz sferangizda sal o'zingizga ishonch bilan ish boshlay olasiz. Eng kamida bu asosiy shu yordam beradi. Xo'p, i sizga yana bitta savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Mana tayinlanish davomida siz ko'proq qaysi resurslardan foydalandingiz? Shu ham juda ham muhimda, chunki siz shifokorsiz, etilu sizda uje qanaqadir boshqacharoq podxod bo'lgan bo'lishi mumkin. Shifokor bo'lgandan so'ng inson talabalarda biroz boshqacharoq holat bo'lishi mumkin. Albatta, o'rganish uchun, bilim olish uchun ajratilgan vaqt albatta kam. Shu sababli albatta o'qiydigan kitoblar sonini maksimal darajada kamaytirish kerak. Mana shunday holat bo'lgan. Umuman olganda, hozirgi paytda birinchi step pass or fail ga o'tgani uchun, ya'ni o'tdingiz yo o'tmadingiz, topshira oldingiz, o'ta olmadingiz. Shu sababli umuman olganda o'ta kuchli, xuddi perfeksionistlar qilganday hammasini bilish shart talab etilmaydi. Va bunda men o'zim asosan ishlatgan kitoblarim bu First Aid albatta. First Aid, agar yaxshi bilsangiz, bir marta chuqur o'rganib chiqib, so'ng 2 va 3 marta tezda ko'z yugurtib o'qib chiqsangiz, imtihonga kirishdan oldin 75-80% tushadigan savollarni asosi bu First Aid hisoblanadi. Hatto kundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Undan ham ko'proq bo'lishi mumkin holatga qarab. Va ikkinchi o'rganadiganimiz bu QBank, UWorld QBanki. U yerda asosan ko'proq konseptlar juda yaxshi tushuntirib berilgan. Konsept deganda bir narsadan ikkinchi narsani kelib chiqishi qanday amalga oshadi? Ya'ni patogenezlarni zo'r tushuntirib bergan. Da, o'rgangan o'sha patofiziologiyasi juda yaxshi, fiziologiya patofiziologiyasi juda yaxshi tushuntirilgan. Chunki real imtihon davomida ham ko'pincha, demak, 30-40% yodlash kerak bo'lgan savollar tushsa, o'sha yodlashingiz zarur bo'lgan narsalar so'ralsa, 60-70% konseptlar so'raladi. Tushunish kerak uni. O'ta yaxshi tushungan bo'lish kerak. Shu sababli UWorld bu oltin standart hisoblanadi, targ'ibli ko'rayotgandi. Mana shu ikkita yo'nalishni o'zi, ya'ni First Aid kitobi va UWorldni o'zi umuman olganda, agar bir yil davomida inson minimum kuniga 2 soat men o'zim o'ylashim bo'yicha vaqt ajrata olsa kun davomida 2 soat, 1,5 soat, 2 soat, lekin har kuni. Bir yil davomida mana shu ikkita istochnikni o'zi yetib ortadi pastga topshirishga, birinchi stepni. Chunki o'ta chuqur bilimga ega bo'lish, agar siz faqatgina o'tmoqchi bo'lsangiz shart emas. Mana shu ikkita kitob. Endi shu yerda endi siz baribir tibbiyotni yaxshi o'rgangansiz O'zbekistonda, shu ham ozgina menimcha ta'sir qilgan. Albatta, chunki USMLEga o'rganishga kelayotgan insonlarning hammasi har xil darajada yetib keladi. Kimdir talaba, hali masalan, klinik mishleniga klinik fikrlashga ko'proq vaqt kerak bo'ladi. Da, hali rivojlanmagan, ularga ko'proq vaqt ketishi mumkin. 6-5 kursdagi talaba unda klinik fikrlash mavjud, biladi, endi yaqindagina o'tib kelgan mana shu mavzularni va albatta unda topshirish imkoniyati va o'rgana olish tezligi yuqori bo'ladi. Bitirib, biroz vaqt ishlab ko'rgan shifokorlarda esa klinik demak holatlarga nisbatan fikrlash juda yaxshi bo'lishi mumkin, ammo haligi birinchi fundamental bilimlar, ya'ni bu biokimyo yoki bo'lmasam genetika, mana shu holatlar biroz qiynashi mumkin, chunki men o'zim ham masalan o'rganayotgan paytim 13-14 yil oldin o'tib ketgan darslarni yana qaytadan o'rganishga to'g'ri keldi. Bu menga eng qiyin mana shu razdiyo qismi biokimyo edi, shuning uchun bu qiyinroq biroz.
Shuning uchun ham Scottda barriyerni bosib o'tgansiz-da, ya'ni iroda kerak bo'ladi, baribir unaqa narsa. Birinchi navbatda iroda, sabr kerak. Ya'ni o'sha USMLni faqat disiplina va irodaga ega bo'lgan odamgina topshira oladi-da. Demak, sizning gapingizdan kelib chiqadigan bo'lsa, ya'ni qanaqadir wunderkind yoki aytaylik, haddan tashqari aqlli odam bo'lish jamlanga talab qilinmaydi. O'rta darajadagi odam bo'lsa ham disiplina va o'zini ustida ishlay oladigan irodali odam bo'lsa, demak, step-stepdan topshirsa bo'ladi, demak. Ha, topshirayotganlarning orasida men o'zim ko'raman, vatandoshlarimizning ichida ham. 100 ta boladan bir 5-6 ta bola juda perfeksionist bo'ladi-da, ular o'ziga nisbatan talabchan bo'ladi. Talabchan. O'ziga oldiga qo'ygan maqsadini aniq vaqt oralig'ida bajarib boradi. Ular albatta tez natijaga erishyapti, lekin juda ko'pchilik 70-80% insonlar unaqa emas. Ular masalan birinchi motivatsiya yuqori bo'lib keladi-da, kursga masalan 1 oy, 2 oy o'rganadi, o'ta qiyinligini ko'rib boshida tanaffus olishadi, tashlab qo'yishadi. Keyin yana birozdan keyin vijdoni qiynaydi yo yana topshirish kerak yoki o'rtog'i topshirgan bilib qoladi, yana shug'ullanishni boshlaydi. Shunaqa qilib vaqt o'tib ketib qoladi. Orada simul kerak bo'ladi. Juda ko'pchilikda mana shu 2 yil oralig'i ketadi baribir. O'rganadi, tashlaydi, yana o'rganadi, vaqt yetmaydi, yana bir narsa bo'lmasa shunaqa qilib 2 yil davomida o'rgan. Ya'ni aytmoqchiman, har bir inson bu narsani topshira oladi. O'rgangan holda agar USMLT birdan o'chish kerak bo'lsa, faqatgina unga biroz vaqt kerak. Vaqt bu normal holat kerakligi, kimgadir balkim 1,5 yil, 2 yil kerakdir, kimgadir 6 oy yetadi. Bu normal holat. Ya'ni bu pauza bor yo'ligiga bog'liq. Ya'ni dastlabki haligi fundamental bilimingiz darajasiga qarab, bu narsa diapazon har xil bo'lar ekan. Holatda kirib kelyapsiz shu jarayonga, o'shanga bog'liq. Yana bitta asosiy to'xtalishimiz kerak bo'lgan yo'llardan bittasi. Juda ham ko'pchilik O'zbekistonda baribir bizda Turkiyada topshirishadi, yo Istanbul, yo Anqara, yoki bo'lmasa Dubayda topshirishadi. Ayrimlar balki Yevropaga borganda, qanaqa Yevropaning qaysidir davlatida topshirishi mumkin. Lekin eng ko'p baribir Turkiya va Dubay. Lekin siz bizda Amerikada topshirdingiz. Ya'ni bizga o'zingizning tajribangiz bilan o'rtoqlashsangiz biz bilan. Ya'ni Amerikada qanaqa kechdi? Va Amerikada aytaylik o'ziga xosligi qanaqa ekan? Ya'ni bu parametrik sentrlarni, I+ Amerikadagi aurani shu haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. Men holatimda may oyida o'zim shifokor nevrolog bo'lganim uchun Amerikani, AQShni Chicago shahrida, ya'ni siz osongina viza ham olgansiz-da? Ya'ni shu narsaga ham ozgina to'xtaling, chunki ikki martalab viza olgansiz. Ya'ni juda ham aytaylik, ko'p davlatlarga borgansiz, Amerikaga 2 martalab, 3 martalab borgansiz. Ya'ni viza olish ko'pchilik uchun qanaqadir fantastik narsa deb tuyuladi ko'pchilik uchun, baribir bu narsani demak yo'llar bor ekan. Kecha o'zi statistika o'qib oldim. O'zbekiston fuqarolariga 40% otkaz. Bunda ikkitadan bittasiga otkaz. Lekin ikkitadan bittasiga berilyapti. Bu umumiy statistika. Agar shifokorlar bo'yicha oladigan bo'lsa, albatta statistika ma'qulroq, yaxshiroq. Shifokorlarga ko'proq odobrenie, viza taqdim etiladi AQSh elchixonasi tomonidan. Endi bir xil holatlarda men ham o'qib qolaman. Insonlar yozishadi, AQShga viza berishmaydi-yu, baribir bu o'xshamaydigan narsa debdi. Viza savollari masalasi, agar siz USMLT topshirib, keyinchalik AQShda o'z faoliyatingizni davom ettirmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, eng oxirgidan teparoqda turadigan masala bo'lish kerak siz uchun. Buni asosiy narsa deb qabul qilish kerak emas, chunki viza olish u qadar qiyin emas. Endi bu holatga qarab albatta o'zini obyektiv masalan ko'rsatkichlari bor. Vizaga sizga masalan B1, B2 tipdagi turistik vizaga topshirayotgan bo'lsangiz, berish yoki bermaslik imkoniyati qanday darajada bo'ladi bu? Sizni keysingizni o'rgangan holatda yetish mumkin masalan. Individual. Individual. Ammo agarda hamma etaplardan o'tib, keyinchalik rezidenturaga kirgan bo'lsangiz, bu umuman muammo bo'lmaydi, chunki J1 yoki H1B viza sizga 99% holatda beriladi. Shuning uchun qo'rqish kerak emas. Mening holatimda bu B1 B2 viza orqali 2019 yili birinchi marta do'stim bilan birga Nyu-Yorkka konferensiyaga borganmiz. O'sha payt
birinchi marta olganmi va hozirgi payt AQSh elchixonasi tomonidan uni saytida ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Interview waiver visa bor, ya'ni agarda siz oxirgi 4 yillikda O'zbekistonda Toshkentda viza olgan bo'lsangiz va o'sha tipdagi vizaga topshirayotgan bo'lsangiz, birinchi olgan vizangizda hech qanaqa muammo bo'lmagan bo'lsa, migratsiya qonunlarini buzmagan bo'lsangiz, qolda sizning vizangiz yana 1 yilga cho'zib berish imkoniyati bor. Suhbatsiz, intervyusiz. To есть D-64 formani to'ldirgan holda, o'sha ularga uchun kerakli bo'lgan dokumentlarni taqdim qilgan holda bemalol cho'zib olishingiz mumkin. Muammo yo'q. Ya'ni bir marta viza olib kirib chiqqan bo'lsangiz, muammo yo'q, keyinchalik olishingizga. Bu gal borishim 3-chi marta borishimda Chicago shahrida IAPRADA degan organizatsiyamiz bor. Bu parkinsonizm, parkinson kasalligi va harakat buzilishlari organizatsiyasi o'sha bo'yicha kongress o'tkazishyotdi. Har yili har xil kontinentda o'tkazilardi. Bu yilgisi aynan Chicagoga to'g'ri kelgani uchun menda imkoniyat bordi. Ham kongressda qatnashish va o'sha yerda imtihon topshirish, step 1 ni topshirib olish. Bir kun oldin kongressdan u yerdagi Prometheus Center'ga registratsiya qilgan holda o'sha yerda topshirdim va javobi biroz kechroq chiqdi, sababi may oyida AQShda barcha turdagi institutlarni talabalari bitirar ekanda, bir vaqt topshiradigan yo'lini. Ha. Shu sababli tibbiyot yo'nalishidagi talabalar juda ham ko'p edi, sababi ular ham o'qishni bitirgan holda USMLE stepni topshirish kerak edi, shuning uchun biroz registratsiya qilish jarayoni ham qiyinroq kechdi va topshirayotganimda Prometheus Center to'laydi talabalarga. Prometheus Center o'ziga keladigan bo'lsa, deyarli hamma Prometheus Center o'ylashimcha bir xil. Bitta zalga kirganingizda o'rtacha 20 ta 25 tacha kompyuter bo'ladi. Bir-biridan juda yaxshi, demak, aloqa ajratilgan, bir-biriga deyarli ta'siri yo'q o'tirgan talabalarni, topshirayotganlarni va nazorat o'ta kuchli. Hech qanaqa shpargalka yoki telefon naqa ishlatish holatlari umuman yo'q. Tekshiruvdan o'tilib boriladi va endi Chicago'ni o'zida topshirish mana o'ylashimcha biroz sal osonroq kechdi deb o'ylayman. Sababi ko'pgina savollar o'sha first aid kitobidan tushdi men o'zimga. Chunki imtihonni topshirib chiqqandan so'ng o'zimni videoga olib, birinchi o'zimda hosil bo'lgan xulosamni yozib oldimda, uni keyin eshitib ko'rsam, taassurotlaringiz real shunaqa edi, ya'ni menga nigadir oson savollar tushdi, first aidda bu hammasi bor edi debdi. Shu keyinchalik first aid kitobini ko'rib chiqqanimda ham juda ham ko'pchiligi o'sha tushgan savollarni topa oldim kitobdan va to'g'ri javob berganlarim ko'pligi, noto'g'ri javob bergan bir necha savollarni ham javoblarini topdim, qatta adashganim. Ya'ni mana fikrim bo'yicha asosan shaxsan menga first aid kitob bo'yicha juda ko'p savollar tushdi. O'shanchalik ham ancha osonlashtirdi. Ko'pchilik aytadi, o'shanchalik ham step 1 first aid kitobini, Bible of USMLE deyishadi. Ya'ni USMLE'ning injili deb hazil tariqasida aytishadi. Ya'ni o'shan chunki step 1 ning asosiy kitobi first aid, hatto kun step 2 da ham ishlatishadi. Ya'ni u yerdagi ma'lumotlar juda ham muhim. Ya'ni katta urg'u o'sha yerga qaratilishi kerak. Lekin afsuski birinchi boshlayotganda first aid ichidagi ma'lumotlar biz xuddan содержание deymiz, ya'ni mundarijaga o'xshagan narsa, u yerdagi ko'p ma'lumotlar aytilib faqat sarlavhasi yozilib ketgan, u yerdagi narsani tushunish uchun ko'proq ma'lumot bilishimiz kerak. Ya'ni o'shaning uchun ham first aidga qo'shimcha har bitta bo'limda alohida resurs tanlab olishimiz kerak bo'ladi, chunki first aiddagi ma'lumotlarni siz bilgandek bo'lasiz, case ko'rasiz, case ko'rganingizda yangi ma'lumot tuyuladi, first aid yo'q deb tuyuladi. Ochsangiz lekin kitobda bor bo'ladi. Ya'ni siz o'sha narsani to'liq tub mohiyatini tushunmagan bo'lasiz o'sha payt. Ya'ni o'shaning uchun ham first aidni zo'r tushunish uchun biz obligatsiyani bitta qanaqadir resursni o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun fiziologiyada Castenzo yoki aytaylik boshqa high yield yoki qaysidir bo'limlarda qaysidir kitoblardan foydalanishimiz kerak bo'ladi o'shaning uchun. To'g'ri. First aid kitobini o'zi 650 ta adashmasam varoqdan iborat. 800 tadan oshdi. 800 tadan oshdi. Ammo u yerda ishlatilgan har bir so'z qanaqadir qiymatga ega, nimanidir anglatadi, ma'nosi bor. Shuning uchun uni albatta bilish kerak, to'g'ri. Albatta.
Hop, keyingi savolimiz sizga, mana siz shifokor ishlagansiz, o'zimizda tayyor etildi, o'zimizdan institutlarda o'qigansiz. Bizani qiziqtirayotgan savol va ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol, ya'ni USMLEdan oldin sizning dunyo qarashingiz qanaqa edi va USMLEdan keyin siz qanaqa o'zgardingiz? Ya'ni Farhod aka etildi USMLEdan oldin va USMLEdan keyin qanaqa o'zgardilar? Shu narsa haqida azgina to'xtalasiz. Buna ta'siri o'ta kuchli, katta. Birinchi navbatda o'sha bilim siz o'ta katta va yaxshi, aniq, high yieldga boy bo'lgan, boya aytib o'tganimizda kerakli ma'lumotlarni o'z ichiga olgan bilim olasiz. Bu sizga ishonch beradi birinchi navbatda. Chunki agar o'zingizda bilimingiz yetarli darajada bo'lmasa yoki bo'lmasam aytaylik bir mavzuni bilib ikkinchisini bilmay o'tgan bo'lsangiz yoki simptomlarni bilasiz ammo qanday davolash kerakligini bilmasangiz, bu holda shifokor bilan bemor bilan aloqada xatoliklarga olib kelishi mumkin bu holat. Shu sababli qanchalik bilimingiz chuqur va keng bo'lsa, bu shunchalik yaxshi. Endi USMLE qisqa vaqt davomida kamgina kitoblarni ishlatgan holda sizga juda katta bir mustahkam aniq bir ramkaga solingan, solingan bilim beradi. Bu albatta ishonch va keyinchalik sizga yaxshi natijalarni olib kelib beradi. Bemorni tashxislashda ham, davolashda ham, hattoki etika masalan o'tiladi. Hattoki shifokor bemor o'rtasidagi munosabatni ham o'rgatadi hatto. Albatta bu narsa o'sha birinchisi shu. Va ikkinchisi bo'yicha aytib o'tganimda ilmiy maqolalarni o'qiyotganimda juda yaxshi tushunarli bir o'zimda bilimga ega ekanligim bilinib turadi. Aniq nima xohlayotgan tadqiqotchi qanaqa bizga natija beryapti. Mana shu tomonlari o'ta yoqimli o'zimga. Va o'sha bo'yicha aytib o'tganimda sizda faqatgina o'z yo'nalishingiz emas, balki barcha, masalan, xirurgiya yoki urologiya, chunki do'stlarim bilan birga o'tirganimizda ham ular har xil yo'nalishda bemorlar bilan suhbatlasha olishi mumkin. Ularning mavzusi bo'yicha bo'lgan stomatologlardan tashqari albatta. Albatta. Shu stomatologimiz bor-ku, biz ularni tushunamiz. Birga yaqin o'tirib qolsak, yo'nalishi boshqa. Hatto ularning imkoni ham boshqa ular. Ular boshqacha bo'lish. Qo'ygan holatlarda bemalol hamma mavzu hattoki grafiklarni ham, ya'ni aytaylik, juda ham ko'p O'zbekistondagi mana kardiologiya yo'nalishini oladigan bo'lsak, kardiologiyada juda ham ko'p grafiklar bor, jadvallar bor. Shularni o'zini kardiologdan o'zi tushunmaydi ayrim qismlar. USMLE bir o'qigan odam, hattoki yuday qaragani, misol uchun chap qorinchadagi bosim va hajmni o'zgarishidagi jadvallar, misol uchun grafiklar yoki aytaylik, o'pka sistemasidagi haligi hajmni o'zgarishidagi spirometriyadagi jadvallar, ya'ni buni ko'pchilik tushunmaydi. Lekin maqolada har doim bu narsalarga kelasiz. Va biz buni osongina tushunamiz. Misol uchun, siz nevropatolog bo'lsangiz ham buni bemalol o'qiy olasiz. Kardiologik maqolalarni ham osongina o'qiy olasiz. Ya'ni bu juda ham katta ustunlik beradi step 1. Agar step 2 ni o'rganishsa, u holda siz algoritmlarni ham ko'rib chiqasiz va amerikalik shifokor qaysi standart bo'yicha ishlaydi o'zi? Bu holatda amerikalik shifokor nima qilgan bo'lardi? Siz o'sha narsani o'rgangan bo'lasiz. Bu o'ta katta imkoniyat beradi. Imkoniyat beradi. Va eng asosiysi mana biz juda ham ko'p o'zimizning kitoblarda, ya'ni ruscha, o'zbekcha kitoblarda o'qiymiz. Shu hayotda ishlatilarmikan degan savol bizni qiynaydi har doim. Lekin biz USMLEga tayinlanayotganimiz, u yerdagi har bitta dori, u yerdagi har bitta tekshiruv, test obязательно hozir tajribada qo'llanilayotgan narsalar. Ya'ni aytaylik, eski narsalarni biz o'qimaymiz, hozir qilinayotgan ishlarni o'rganamiz. Ya'ni eng katta ustunlik shu. Ya'ni siz o'qiysiz, shuni to'g'ridan-to'g'ri aytaylik, o'zingiz tajribada qo'lla oladigan bo'lasiz. Ya'ni faqat tajribada qo'llaniladigan narsalarni yana o'rganasiz, o'shaning uchun katta ustunlik beradi. Biz o'sha bir doim bir narsa esimga keladi, o'qigan paytimiz anatomiya darsini o'qituvchimiz juda ham bizga nisbatan talabchan edi va Sineniykov bilasiz, katta anatomiya katta kitob. Kitobimiz bor. O'sha yerdagi deyarli yozilgan barcha so'zlarni yodlab chiqishga to'g'ri kelardi. Masalan, suyakni oladigan bo'lsa, qaysidir bir tam fissurasi bor yoki g'adir budurligi qirralari bordi. Siz kitobda uni o'qib, uni yodlab o'qituvchingizga yetib berishingiz kerak, ammo
siz tushunmaysiz nima uchun men buni o'qishim kerak, nima uchun bilishim kerak. Klinika bilan bog'lanmagan. Hech qanaqa klinik assotsiatsiyasi yo'q birgalikda. Bu kelajakda sizga nima beradi degan savolga javob bera olmaydi. USMLE'de faqatgina kerakli bo'lgan sizda kelajakda klinik faoliyatingiz davomida mashu narsa tushib qolishi mumkin. Shuning uchun buni bilishing zarur degan ma'noda o'qitiladi. Plus o'sha teshikdan nima nerv o'tadi, bu nerv qachon zararlanadi? Ya'ni bu teshikni qaysir kasallikdagi ahamiyati, ya'ni integratsiya qilingan holatda o'tiladi. Ya'ni birinchi kursdan uje u bemalol aytaylik, qaysi situatsiyada men o'rganayotgan narsaning ahamiyati bor, o'rganib ketadi uje yo'l-yo'lga ketadi. Sizga kerakmas bo'lgan ma'lumotlar etda yo'q, olib tashlangan, sizni miyangiz nima uchun qotirish kerak yoki hatto ki bu o'rgangan narsani 70% esdan chiqib ketadi. Ya'ni siz anatomiya o'rganib, xuddi shu narsani 4-kursda patologiyada, ya'ni nevrologiyani o'tayotgan, undagi patologiyalarda ahamiyatini o'rgangunizgacha ham esingizdan chiqib ketadi anatomiya o'qigan narsa. Ya'ni katta bizda shunaqa minus tomon bor. Ya'ni biz har bitta bo'lim alohida o'tamiz, integratsiya qilmaymiz. Faqatgina zo'r o'qigan odam o'zi keyin integratsiya qilib oladi. Na, to'ppa-to'g'ri o'sha narsani albatta bilish kerak. Katta minus tomon. Yana xolirdim, ya'ni xolirdik biz. Hozirgi talabalarga, magistrlarga, shifokorlarga siz aytaylik, USMLE'ni tavsiya qilgan bo'larmidingiz va tavsiya qilsangiz, qiladigan bo'lsangiz, nima sababdan? Aytaylik, nima sababdan USMLE'ni ularga siz o'qishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Talabalarga hozirgi payt imkoniyat juda katta. Chunki har qanaqasiga informatsiyalar mavjud, kurslar mavjud. Talaba bo'lsangiz agar umuman hech qanaqa bir ham barcha imkoniyatlar mavjud. O'qishingiz uchun, chiroyli bilimga ega bo'lishingiz uchun, kelajakda yaxshi shifokor bo'lib yetishib chiqishingiz uchun qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, Amerikaga borib ishlaysizmi, O'zbekiston sharoitida qolasizmi, umuman farqi yo'q. Sababi mana USMLE haqida ko'pgina talabalar hozirgi payt qanaqadir ma'lumotga ega biladi. Lekin ko'pchiligi o'ylashi mumkin, bu mana qo'limdan kelmaydi, men buni o'qiy olmayman, topshira olmayman, tim bo'lsa ingliz tili bilmayman. Men tushunmas bu narsa deb yopib uzoqroq chetlatishi mumkin-da o'zini. Ammo o'qish zarur. Nima uchun? Birinchi navbatda agarda siz USMLE'ni o'qigan holda o'qish jarayonida o'tgan bilimingiz bilan birgalikda olib ketadigan bo'lsangiz, institutni, universitetni tugatganingizdan so'ng kuchli bilim bazasiga ega bo'lasiz. Bu keyinchalik praktikaga kirib ketayotganingizda, klinik faoliyatingizda katta yordam beradi. Siz birinchi navbatda o'z bilimingizga mustahkam bo'lasiz, chunki aniq bilasiz nimaga bu holat kuzatilyapti, o'z bilimingizni qanaqa ishlatishni juda yaxshi tushunasiz. Birinchisi. Ikkinchidan, ingliz tili darajangizni ancha oshirib olgan bo'lasiz, chunki ko'pgina tanlangan barcha kitoblar ingliz tilida. Lekin ingliz tili o'rtacha intermediate darajada agar bo'lsangiz, boshlovchi bo'lasiz. Ha, IELTS'ingiz 5.5-6 bo'lsa ma'qulroq. Men o'zimda 6 IELTS. O'shani o'zida mana topshira oldim. Demak, bu unchalik qiyin emas. Juda kuchli 7-7.5-8 IELTS'ga ega bo'lishingiz shart emas. Umuman IELTS'da TOEFL ham talab etilmaydi. Bu narsa kerak emas. Va o'sha agarda talabalarning ichida keyinchalik ilmiy ish qilaman deydigan bo'lsa, boshqa davlatdagi professorlar bilan aloqa qilishda, programmalarda, dasturlarda qatnashishda, grant yutib olishda, masalan, ilmiy ish uchun bu narsa sizga bir standart bo'lgan bilim beriladi va bu bilim aniq bilishingiz kerak, xuddi shu kitob, xuddi shu bilim amerikalik o'quvchi talabada ham o'sha bilim bo'ladi. Ya'ni o'sha darajadagi odam bo'la olamiz bemalol. Siz birga tayinlanish orqali ularning darajasida gaplasha olishingiz, o'zingizni ko'rsata olishingiz yoki faoliyatingizni yo'lda davom ettirib ketish imkoniyatingiz bo'ladi. Talabalar uchun bu o'ta zarur, chunki xolesmi yo'qmi, 6 yil masalan davlash fakultetida o'qishayotgan bo'lsa, 6 yildan keyin siz ham bitirasiz, sizni uchga o'qib yurgan sherigingiz ham bitiradi, tuni bilan masalan dorixonada ishlab yuradigan yoki skoriga ishga kirgan sheriklaringiz ham yoki umuman hech qayerda ishlamaydigan bir kelib ketib nima uchun tibbiyotda yurganini o'zi ham bilmaydigan
O anlar izlem trendi değil mi? Super kontaktik rigerleyen mi? Bu endi bunu farkı yok. Ulan içi diyen yaxşı talepçenler var. Albatta. O'z ustida ishlam ilgarlagan bitiradi. Da, aytmoqchiman, siz bitirganingizdan so'ng ulan darajasiga tushib qolasiz. Ya'ni bir xil siz chunki siz ham ish narsa o'rganmasdan 6 yillikni faqat yana borib kelib o'sha o'qiyotgan faningizni tugatgan holda bitirib oldingiz institutni. Endi o'ylab ko'ring, agar siz masalan 4-kursdan boshlab USMLni o'rganishni boshladingiz va 6-kursga yetib, siz qanaqa bilimga ega bo'lasiz? 4-chi kursda masalan o'rganishni boshlagan bo'lsangiz, to'rni oxiriga yozga reja qilib step 1ni, 5-chi kursni oxiriga step 2ni va 6-chi kursni oxiriga stajirovkani step 3ni rejalashtirib va yana 1 yildan so'ng matchdan o'tgan holda Amerikaga shifokor bo'lib ketishingiz mumkin. Ya'ni siz boshqalarga nisbatan bir qadam oldinda, bir qarich yuqori yurgan bo'lasiz. Bu sizga bir alternativ yo'lni beradi-da. Har qanaqa holatda bu sizda bir imkoniyat bo'ladi. Shu orqali masalan AQShga shifokor bo'lib ketish yoki arab davlatlariga borish masalan bu ham bitta yo'l. Agarda o'zingizda xohish bo'lsa. Ya'ni bu tomonlama o'ta yaxshi, o'ta men o'ylayman, har bir hozir tibbiyot sohasida o'qiyotgan talaba minimum o'sha first aid kitobini olib bitta ko'rib chiqish kerak. Ingliz tilini biladimi, yo'qmi? Men o'zim ko'rdim, ko'pgina o'sha yo'nalishlarda o'zbek tilida ham kitoblar o'girilgan holda chiqyapti. Buni albatta o'rganish kerak. Bu o'ta yaxshi bir holat. Men masalan doim kursam bo'laman bu narsani ko'rib, chunki bizga paytimizda bunaqa imkoniyatlar yo'q. Yo'q. Xo'p, ya'ni bu yerda e'tibor qaratishimiz kerak, masalan, ingliz tilida o'qish mumkin va o'zbekchaga perevod qilingan o'qish mumkin. Men tavsiya qilardik baribir ingliz tilidagini o'qishi. Albatta. Chunki men aniq aytaman, hozir o'zbekcha o'qiganingiz bilan O'zbekistondan boshqa hech qayerda bu o'zbekcha bilim ishlata olmaysiz, chunki kasalliklar terminini faqat o'zbeklar bilangina muhokama qila olasiz. Agar siz biror bir kasallikni aytaylik, chet ellik qaysi shifokor bilan muhokama qilmoqchi bo'lsangiz, albatta ingliz tilida bo'ladi va ularni aytaylik terminologiyasini oson tushunishimiz uchun albatta ingliz tilidagi terminologiyani zo'r bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu bizaga xalqaro darajadagi aytaylik shifokorlar bilan muloqot qilishni osonlashtiradi. Ya'ni men tavsiya qilaman o'shaning uchun ingliz tilidan o'qishni. Ingliz tili bizaga katta imkoniyatlar beradi va chet eldagi shifokor bo'lib ishlash niyatimiz bo'lmasa ham, agar biz USMLI bilan tayinlangan bo'lsak, haligi aytganimizdek atrofdagi shifokorlarga nisbatan biz yalma ajralib tura oladigan bo'lamiz. Haligi aytganimdek nazariya bilan tajriba o'rtasidagi, ya'ni praktika o'rtasidagi barierni qisqartiradi osongina va bizda kuchli o'zimizga bo'lgan ishonchni orttiradi eng asosiysi. Va haligi aytganimdek biz men yana ko'p misol keltiraman. Doktor House'da ko'rgan bo'lsangiz, ya'ni Doktor House turadi, bitta kasallikni yozadi. Aytaylik, yana nima kasallik bo'lishi mumkin? Aytaylik desa, haligi yordamchilari belgilarni va kasalliklarni, simptomlarini o'ylamasdan shart aytib tashlashadi. Ya'ni men o'ylagandim, bu hammasi aktyor bilan yodlab olgan. Bu narsani iloji yo'q, bu fantastika bo'lsa kerak deb o'ylardik. Lekin biz agar faqat standartni o'rganadigan bo'lsak, biz uchun oldindan o'ylan bo'lingan standartlarni yodlaydigan bo'lsak va shuni o'rganadigan bo'lsak, bu narsa o'zi iloji bor ekan, ya'ni oson ekan. Faqat praktika orqali keladi bu narsa va albatta standartlarni o'rgangandagina keladi bu narsa. Ya'ni chunki biz standart ko'p o'rganmaganmiz. Biz umumiy aytaylik 30-40 bet, 50 bet kitobni o'qib, u yerdagi nima asosiy, nima ikkilamchi ajrata olmasdan o'rganganmizda. O'shaning uchun biz uchun bu narsa iloji yo'qdek ko'rinadi. Lekin biz Kang Paojini standartga asoslangan tibbiyotni o'rganadigan bo'lsak, ya'ni buni juda bilyapmiz, shu bu narsaning iloji bor ekan. Ya'ni xuddi aytaylik, div diagnostika qilganda, biror bir kasalliklarni belgisini ikkinchi kasallik belgisini ajratib o'tganda, ya'ni bu narsani aytaylik, iloji bor ekan. Tez va aytaylik, sifatli va tez fikrlash imkoniyati, demak, step 1 bilan bor ekan. Ya'ni nima demoqchiman? USMLI hamma uchun foydali bo'ladi, baribir. Ya'ni siz eng kamida aytganimdek, O'zbekistonning o'zida eng yaxshi shifokor bo'lasiz. Ya'ni tayinlanish orqali siz hech narsa yutqizmaysiz. Ya'ni katta foyda tegadi. Ya'ni siz agar o'zingizni o'zgartirsangiz, albatta atrofdagilaringizga foydangiz tegadi va bu agar hamma yaxshi shifokor bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonni aytaylik, tibbiyot sistemasidan nolish ham menimcha sekin kamaysa kerak. Chunki
tasavvur qiling-da, agar siz yaxshi shifokor bo'ldingizda, 2 oy majburiy o'zimizni oilaviy poliklinikada ishlaydigan bo'lsangiz ham, o'ttagi o'sha sifatli bilimingiz bilan yetinglar. Bir oy ishlang, mayli. Bir oy qanchadir odamga foyda istaysa, o'ttagi haliga sizga kelgan 50 ta odam, demak, poliklinika unchalik yo'qmas ekan, yaxshi doktorlar ham kelar ekan degan qat bir ozgina fikr, ya'ni nima demoqchiman? O'zingizning kichkina yordamingizni katta sistemada ko'rsatasiz. Eng kamida agar 100 ta, 200 ta, 1000 ta odam yetilib, shunaqa uringa chiqadigan bo'lsa, sekin-asta menimcha keyingi 5-10 yilda baribir O'zbekistonning sog'liqni saqlash tizimi ozgina o'zgaradi baribir. Xo'p, Farhod aka, yana ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol, mana tayyorlanish davomida baribir endi bizani kursda har doim osondan boshlaymiz. Ya'ni embriologiya, kelgan anatomiya, ya'ni nisbatan sizlarga uchun yaqin, yengillik aytaylik sizlar uchun osonroq bo'lgan mavzudan boshlaymiz va bu aytaylik kursni oxirigacha olib borishga yordam beradi. Lekin shunaqangi period bo'ladi, hali aytganimdek, patologiya boshlangan paytlar, o'sha paytlar eng qiyin aytaylik juda ham ko'p talabalar kursni tashlab yuborishi riski yuqori bo'lgan periodda. Kim tayinlanayotgan bo'lsa, meni yaxshiroq tushunyapti hozir. Ya'ni sizda ham shu period bo'lgan bo'lsa bo'lish kerak, ya'ni sizda ham o'zingizga qanaqadir ishonmagan yoki aytaylik shu davom ettirsammikin degan narsa ichingizga o'zingizga bergan bo'lishingiz mumkin. Shu perioddan qanaqa o'tgansiz? Ya'ni sizga oxirgacha borishiga nima stimul bergan? Bunga savolga javob berish uchun, demak, umumiy agar tayyorlanayotgan insonlarning psixologiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, bu aytganimdek, birinchi ko'pchilik motivatsiyasi yuqori bo'lib yonib keladi kursga, USMLE-ga. O'rganishni boshlaydi, ammo siz aytib o'tganingizdek, patologiya boshlangan payt u o'ta qiyin kurs sikl predmet bo'lgani uchun ko'pchilik to'xtatib qo'yishi mumkin, to'g'ri. Endi nima uchun to'xtatib qo'yadi? Sababi ko'pchilik UWorld-ga o'tishni boshlaydi bu payt, yetishni boshlashadi va natijalar, masalan, inson 5-6 oydan beri shug'ullanyapti-da, ammo UWorld-ni yechganda 35% chiqyapti, 40% chiqyapti, past chiqyapti. U inson o'ylaydiki, men o'rgandim-ku, masalan, FSET'ni o'qidim, hop, buni o'qib chiqqanman, mana 5 oydan beri shug'ullanib kelyapman, ammo negadir yecholmayapman. UWorld'da natija past chiqyapti. Va agarda natija past chiqsa, juda ko'pchilikda bu depressiyaga olib keladi, qo'rquv bo'ladi, yo, men topshira olmas ekanman, men bundan men uchun emas ekan bu narsa deb chetga olib qo'yishi mumkin-da, chunki qo'rquv ko'p joyda bloklab qo'yadi miyani. Bunaqa holatlarda birinchi navbatda qo'rqish kerak emas. Bu hammada bo'ladigan jarayon. Mana masalan, menda ham past chiqardi boshida. Men o'zim tushunmasdim, nima uchun past chiqyapti, nima uchun men bu narsani to'g'ri yecha olmayapman, nima uchun tushunmayapman bu narsani. Demak, birinchi navbatda men o'shanda aniqlagan xatoligim shundaki, birinchi navbatda tayyorlanayotgan inson soniga emas, o'rganayotgan testni, yechayotgan testni sifatiga qarash zarur. Qanaqa ma'noda? Masalan, siz kuniga 80 talab test yechyapsiz, ko'pchilikda shunaqa masalan-da. Ayniqsa o'rtasidan o'tib oxiriga yaqinlashganda ko'p yechishni boshlashadi-da, ammo natija past chiqaveradi. Sababi bitta testni yechganda, masalan, UWorld'da uni to'g'ri razvod qilmaslik. Ya'ni to'g'ri javobni, masalan, bildingiz, mana shunaqa ekan. Yonida 4 ta noto'g'ri javob turibdi. Nima uchun noto'g'ri javob ekanligini o'rganib chiqish zarur, chunki keyingi tushadigan savollar o'sha biron bir noto'g'ri javobga ssilka berib tushadigan savollar bo'lishi mumkin. Shundan tushishi mumkin-da. Va agarda siz, masalan, bitta ikkita testda bilmasligi mumkin, ammo 100 ta, 200 ta testni doskonal to'liqligicha o'rganib chiqib, analiz qilib, so'ngra keyingisiga o'tadigan bo'lsangiz, ballaringiz avtomatik tarzda oshishni boshlaydi va bu narsa sizga ishonch beradi. Ha, yaxshi bo'yapti, demak, bilmayman degan ma'noda. Endi o'rganuv jarayonida menda ham ko'p bo'lgan, masalan, to'xtatib qo'yishlar, bir necha oyga cho'zilib ketgan to'xtatuvlar bo'lgan. Endi bunday olib qaraganda hammada bahona topiladi bu narsaga. Menda bunaqa bo'lib qoldi, bunaqa bo'lib qoldi deyish mumkin, lekin insonda agar o'zida biroz sabr bo'lsa va
kotgan ishiga kund bilan amal qilsa shu narsaga keyinchalik yana torttirib olib ketaveradi va bu narsa endi asosiy narsa boya o'z aytganingizdek to'xtatmaslik zarurda har kuni shug'ullanish zarur agar natija bo'lmayotgan bo'lsa albatta yarim soatmi bir soat qo'shing vaqtingizni o'tgan darslarni first aidni varolab bitta boshga miyaga keltirib ko'rib chiqing tushunmagan narsangizni ochib o'qib ko'ring Google'ni ishlatishingiz mumkin biron bir so'zga tushunmadingizmi ochib o'shani umumlashtirgan holatda natija yana ortib boraveradi manda ham bu narsa bo'lgan o'shanaqa holatlarda ko'proq o'ylash zarur masala nimada bo'lyapti muammo nimada bo'lyapti va o'sha analiz qilib sekin chiqib ketish mumkin bunaqa tepaga chiqish pastga tushish hammada bo'ladi hamma har qanaqasiga yuqori ball oldin olib topshirgan yoki bo'lmasam hozirgi payt amerikada rezident bo'lib o'qib yurgan insonlarni ichida ham agar so'rasangiz отчетlarida albatta bu narsa bor ya'ni birinchi pasayadi keyin bir amallab oshiradi buning uchun albatta mana kursga kelganda ustozlar mavjud yo'nalish beradigan yoki telegram kanalida yozish mumkin nimaga ahamiyat bersa bo'ladi va bu yo'lni bosib o'tgan insonlar albatta o'z maslahatlarini berib insonni tashlab ketish emas balkim biroz o'z ustida ishlab yana yuqoriga chiqarib olishga turtki beradi yordam beradiganlar bo'ladi albatta topiladi endi inson o'ziga ko'proq bog'liq chunki o'qituvchi yo'nalishni ko'rsatib beradi hammamiz har xil bo'lganimiz uchun unga amal qilish baribir odamni o'ziga bog'liq albatta kimdadir sabr mavjud jim o'zini o'tirib har kuni hatto bir soat bo'lsa ham ajrata oladi testlarni ko'rib chiqib haligi first aid kitobini bir ikki bor varaqlab ko'rishga kimdadir bahona topilishi mumkin yoki ko'pincha bo'ladi 3-4 oydan keyin ruschasiga aytganda отвращение ya'ni umuman qaragisi kelmaydi endi bunday first aidga qo'l uzatsa boshini og'rish boshlaydida tashlab qochgan unaqa narsa hammada bo'ladi u asta sekinlik bilan ketish boshlaydi o'zi miya adaptatsiya bo'lishi kerakda amerika tizimiga nima uchun boshida ko'pincha ko'p odam tashlab ketadi sababi ularni tizimi boshqacharoq sizga bilimni uzatish yo'li ham boshqacharoq bo'lgani uchun olayotgan informatsiyangiz boshqacharoq shaklda kelayotgani uchun miya bizaniki bloklab qo'yadi to'xta bu bizaga yod narsa uni o'rganmay qo'ya qolaylik mana shunaqa uning uchun adaptatsiya bo'lish uchun vaqt kerak kimdadir u 1-2 oy kimdadir 6 oy kimdadir 1 yil bo'lishi mumkin ammo baribir miya oxirida har kuni siz beraverganingizdan keyin o'rganib qoladida oxirida o'zi majburlaydi davay shug'ullanaylik chunki masalan oxirgi oilada odamni 7-8 soatlab shug'ullanadi masalan hali o'rganmayotgan insonga man kecha 8 soat step 1 ga targ'allik ko'rdim desangiz qo'rqib ketishi mumkinda 8 soat targ'allik ko'rishi mumkin ammo vaqt qanaqa tez o'tib ketganini odam o'zi payqamay qolishi mumkin agar qiziqib kirib ketsa ichiga xulosa qilib aytadigan bo'lsak o'zi usml hali aytganimdek demak konkretno bitta disiplinaga ega bo'lgan odamlarni aytaylik topshirib oladigan imtihoni ya'ni siz vunderkind bo'lishingiz shart emas siz haddan tashqari aqlli bo'lishingiz shart emas ya'ni siz konkretno disiplinaga ega bo'lsangiz sizga ma'lum bir turdagi ta'sir qilib turadigan stimul bo'lishi shart emas misol uchun sizni variantingizda sizga kuchli ta'sir qiladigan stimul unaqa bo'lmagan lekin siz aytaylik shuncha yo'l bosib o'tganingiz i plyus o'zingizni irodangiz va disiplina sizni oxirigacha olib borishga majbur qilgan ya'ni shu yerda tushunib olishimiz uchun biza kaydzen planlashtirish degan ya'ni kaydzen planirование degan video ishlaganmiz ayni o'shani ham tomosha qilinglar ya'ni kaydzen bu yaponlar tomonidan o'ylab topilgan ya'ni biror bir narsani aytaylik oxirigacha mukammal tugatishimiz uchun qisqa bo'lsa ham ya'ni ozginadan bo'lsa ham har kuni shug'ullanish kerak ya'ni shunaqangi ishdan boshlash kerak u biz uchun juda yam oson bo'lishi kerak va hattoki kulgili darajada oson bo'lishi kerakda lekin bu ishni har kuni qilishimiz kerak va bu har kuni qilishimiz natijasida bizani odatimizga kiradi misol uchun aytaylik usmni har kuni mayli 20 daqiqa shug'ullanishdan boshlaylik sekin asta 20 minut keyinchalik 1 soat 2 soat 3 soat har kuni 3 soatdan shug'ullansak bu xuddi kunlik qiladigan ishimizga ta'siri bo'lmaydi
bizani odatimizga kiradi va bu oxiri 1-1 yarim yilda rezultatini ko'rsatadi. Ya'ni bizga shunaqangi qilaylik, bizga qanaqadir stimul kerak bo'lmasin, bizga qanaqadir aytaylik motivatsiya kerak bo'lmasin, bizani odatiy hayotimizga aylansin va bu albatta o'zini keyin rezultatini ko'rsatadi, hech qanaqa depressiyasiz, hech qanaqa post travmatik sindromsiz, demak o'zining rezultatini ko'rsatadi. Demak biz ya'ni bu Farhoddagi hozir aytib bergan keyslar sizlar uchun nima deydi, motivatsiya bo'lishi kerak, chunki Farhoddagi ham shifokor bo'lib, ham yoshlari katta bo'lib, ham oilali bo'lib turib bu narsani qilgan bo'lsa-da, menimcha kim talaba bo'lib, hech qanaqa muammosi yo'q bo'lib tomosha qilib turgan bo'lsa, bu imtihonni topshirib olishiga aytaylik ko'zi yetmasa uyalish kerak, bunaqa bo'lishdan to'g'rimi? Ya'ni bu imtihon aytmoqchiman, imkoni bor imtihon. Bu imtihon haligi biz o'ylagan haligi fantastik darajadagi imtihon emas. Ya'ni uni imkoni bor, topshirish imkoni bor, faqat o'layotganlarda vaqt talab qiladi, iroda talab qiladi, disiplina talab qiladi. Eng yaxshi stimul sizni o'rtog'ingizni, tanishingizni yoki kursda birga o'qib boshlagan insoningizni ekzamin imtihonni topshirib o'tib ketganini eshitish. Eshitganingizdan keyin vau, u eplatiyu, men uni bilaman, nimaman eplolmayman degan eng katta stimul bo'ladi. Da, chunki bu ko'pchiligi stimul, chunki mundoq qaraysiz-da, shug'ullanmas, oxiri ko'rinmaydi. Tesla'ni yetib yotibsiz, o'rtacha chiqib qotdi. Boshqada topshir o'tib ketyapti. Demak, siz ham sal biroz nagruzka berib o'zingizga topshirishingiz kerak. Ayrim do'stlarimiz bor. Motivatsiyasi kuchli bo'lib, kursga kelishadi, o'rganishni boshlashadi. Biroz muddatdan so'ng UWorld'ni, masalan, 1 yillik podpiskasini sotib olishadi, ishlashni boshlashadi, ammo natija past bo'lgani uchun o'tgan mavzulari bo'yicha ham keyinchalik bu menga emas ekan, depressiyaga tushgan holda, to'xtatgan holda Telegram gruppalarda masalan olib men ko'pincha ko'raman deb bolalarni sotib olishadi, sotuvga qo'yib men chunki u ham qimmat turadigan narsa tor. Ya'ni yakunlab qo'yishadi-da yarim yo'lda. Juda ko'pchilikda shu muammo bor. Endi buni qanaqa yechsak bo'ladi? Nimalarga ahamiyat berish kerak? O'zi doimiy ravishda o'ziga nisbatan insonda kritika bo'lish kerak. Nima uchun menda bunaqa bo'lyapti? Masalan, past baho olmay. Analiz qilib chiqish kerak. Balkim kam vaqt ajratotgan bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, boy aytganimizdek, kamida 1.5 soat, kechasi 2 soat. Mayli 1 soat ajratsa ham, 1 soat bir sutkada har qaysi inson bemalol vaqt ajratadi. Instagramda o'tirib qo'yadi, Facebookda yoki Telegramda o'tirib gaplashishi mumkin. O'shani kamaytirgan holda, umumiy grafikka, jadvalga ta'sir qilmagan holda 1 soat qo'shishi mumkin. Va o'sha natijasida yig'ilib bir soat davomida nima qilish mumkin? Demak, testniga sal ko'proq ahamiyat berish mumkin. O'tib ketgan testlarni qaytadan ochib turib, noto'g'ri berilgan javoblarni ham bir analiz qilib, nima uchun u noto'g'ri bo'lganligini aniqlashtirish kerak va shu orqali test yechish strategiyasini kuchaytirish kerak. Chunki kuchli bilimga ega inson ham testni 100% to'g'ri yechadi degan tushuncha noto'g'ri. Chunki kuchli bilimli inson ham noto'g'ri yechishi mumkin testni. Bu odatiy hol. Nima uchun? Chunki testni yechish strategiyalari mavjud. Masalan, keywordslarga qarab, topib, klinik masala juda katta bo'lsa ham, kerakli ma'lumotlar boshida, birinchi, ikkinchi gap va eng oxirgi savoldan bitta oldingi gapda keladi. Xuddi shu, ana o'shani o'qish kerak. Testga o'ziga xos yondashuv har doim. Uni yondashuv. Keyin bu berilgan 5 ta savoldan qaysi biri ko'proq to'g'ri keladi? Umuman to'g'ri kelmaydiganlarni olib tashlagan holda, masalan, 2 ta qolsin. 2-tasidan ko'proq qaysi biri shunga to'g'ri to'yapti? Teparoqdan qarab turib, analiz qilib, ana undan keyin javobni belgilash kerak. Ana o'shanda strategiyani yaxshi o'qib chiqib, o'rganib olgandan keyin test yechilsa, biroz first aid'dan ham o'tgan mavzularni qaytargan holda, chunki ko'pincha biz first aid'ni o'qib ketamizdek, bu aytganingizdek, savolga tushganda bu first aid'da yo'q edi-ku,
da poyska berib, no top ko'rsangiz, fursatda chiqib keladi. Biz unga ahamiyat bermagan bo'lamiz. Bu uchramaydigan holat, masalan, kasallik berilyapti, simptomlarni bilib oldingiz, davolanishni yodlab oldingizda, bo'ldi, men hammasini bilishim mumkin, deyish mumkin, ammo erta kasallikni eng tagida kichkina qilib, associated disease bo'lishi mumkin. Yoki yana biron-bir termin qoldirib ketilgan bo'lishi mumkin-da. Bu aynan berilayotgan savolga javob bo'ladi. Demak, biz diqqatliroq bo'lishimiz kerak va o'qigan first aid kitobimizni qayta ko'rib albatta chiqishimiz kerak. Ya'ni bizda bilim alohida narsa, test solving skills alohida narsa. Ya'ni albatta. Biz ma'lum bir bilimni olganimizdan keyin, masalan, kursda o'qiyotgan bo'lsak, men hozir hamma talabalarga majburlab kesib yetishtirishga harakat qilaman. Ya'ni har bitta bo'lim yuzasidan, har bitta mavzu yuzasidan obligatsiyani kesib yetilsa, birinchidan haligi olingan ma'lumotlarni ichidagi gaplarimiz kelib chiqadi, bo'shliqlarimiz to'ldiriladi. Bir. Ikkinchisi test solving skills asta-sekin rivojlanadi. Ya'ni haligi aytganimizdek, testga qanday yondashuv kerak? Birinchi savoldan boshlab, keyin aytilgan variantlarni birrov review qilib, tepadan savolni o'qish, ya'ni bu bizning vaqtimiz tejaydi. Keyin xatolarni olib tashab, demak, to'g'ri javobiga topish metodi, ya'ni bir necha metodlar, hammasi bu bilimdan qat'iy nazar olishimiz kerak bo'lgan skillslar-da. Chunki biz men biror bir kasallikni zo'r bilganimiz bilan case-da o'shani topa olmasligimiz mumkin. Chunki case-da o'ziga xos keyword-da bo'ladi, aytganingizdek, o'ziga xos etilu nima deydi, bizdan so'rashi mumkin har xil joydan. Ya'ni biz integratsiya qilishni va undan tashqari testni yechishni qobiliyatini shakllantiramiz ko'p-ko'p case yechish orqali. Ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, kamida 5-6 mingga yaqin case ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Step 1 agar oson, hech qanaqa qiynalishsiz o'taman deydigan bo'lsak. Ya'ni bu Alex bilan Europe'ni yechganimizda o'zi o'rtacha 5 mingga yaqin case bo'ladi. Ya'ni shuni o'zi ya'ni yaxshigina bizga katta skillsni shakllantiradi. Va albatta imtihonga yaqin payt o'z darajangizni bilish uchun, chunki ko'pchilikda mana shu holat bo'lishi mumkin. Inson tayyorlanyapti, UWorld'ni bitkazib bo'ldi, first aid'ni o'qib chiqdi. Endi u bilmoqchi, men qachon imtihon topshirsam bo'ladi? Qachon imtihonga registratsiya qilay? Balkim hali ertadir, balkim yana o'qishim kerakdir, balkim vaqt kelgandir. Sizga ko'rsatkichni beradigan, obyektiv ko'rsatkichni beradigan narsa bu NBME formalarining natijasi. Hozirgi payt onlayn tarzda agar ishlaydigan bo'lsangiz, 25-NBME formadan 31-chi formagacha mavjud. Har bir formada 200 tadan savol bo'ladi. Agarda 6-ta formani 200 ga ko'paytirsak, yana 1200 ta yaxshi qo'shiladi. Test case qo'shiladi. Agar siz uni yaxshilab analiz qilib chiqsangiz, u holda NBME ni tuzgan insonlar USMLE step 1 ga tushadigan savollarni tuzuvchi insonlar hisoblanadi. Mana shu savolni bermoqchimsan, ya'ni haqiqiy real imtihondagi case-lar ko'proq Europe ga o'xshaydimi yoki NBME ngami degan savolda tushadi-da. Siz nima deb javob bergan bo'lardingiz bu savolga? Demak, agar 100% oladigan bo'lsa, 280 ta savolni balkim 70-75% bu NBME formalariga o'xshash bo'lib tushadi. Ularga yaqin. 20-25% xuddi UWorld'dagi o'xshab katta, keng va sizdan aynan konseptlarni bilishga majburlaydigan, sizni klinik fikrlashingizni tekshiradigan savollar tushadi. Smesh mix bo'ladi. Qanchadir foiz qismi oson savollar, qanchadir foiz katta qismi o'rtacha darajadagi va qanchadir bir kichik foiz qismi o'ta qiyin savollar, hattoki bu bo'yicha mutaxassis biladigan darajadagi savollar ham tushishi mumkin. Bular o'ta kam holatlarda, o'ta kam savollar bo'ladi. Chunki USMLE step 1 ni asosiy vazifasi bu inson tibbiyotni o'zi biladimi? Faqatgina bir narsani yodlab olib kirdimi? Uni bu nuqtasi tibbiyotini, bu nuqtasi, bu yerdagi bo'limi qanday ekan deb umumiy bir chiroyli kartina beradigan test hisoblanadi. Shuning sababli USMLE step 1 topshirishdan oldin albatta hammasini o'qib chiqishingiz zarur. Chunki bizda institutda bilasiz, bu menga kerak emas. Men lor bo'laman, bu nima kerak emas menga. Men xirurg bo'laman, bu narsalarni o'qish shart emas deb hozirgi eng katta muammolar. Shu sababli ya'ni hamma sferadan boxabar zo'r doktor bo'lasiz. Albatta. USMLE shuni majburlaydi bilishingizga.
Yani bir yerde 25'ten 31 geçe NBM bu yenge NBM ile. Onunla aldın geler. Yani eski NBM değiller. Yani, eski NBM ile yani geçişi mümkün mü? Ama eski bilen yengini soruşturduğum bu siz. Yenge NBM mesela en ahırda yakında 31. forma çıkan. O yerde koprak etika, nevrologiya bo'yicha ko'proq savollar. A haqiqiy yusimasi bir test jarayonida ham o'sha savollarga o'xshash, o'sha tipik radiosol ko'proq chiqadi. Nevrologiya etikali hozir juda ko'p savollar chiqadi. O'shaning uchun o'sha qanchalik oxir nechsiz shunchalik yaxshiroq. Yaxshiroq. Agarda natijangiz 65% va undan yuqori chiqsa, NBM'ni yechdingiz. 65 va undan yuqori chiqsa foizli. U holda bemalol demak imtihonga registratsiya qilishingiz mumkin va katta ehtimollik bilan siz o'tib ketasiz. Men shu yerda bitta narsani aytmoqchiman. Ko'pchilik mashina MOK yechayotganda, NB yechayotganda ozgina o'zini aldaydi. Ya'ni qaysi ma'noda? Yechayotganda bor resurslarga qarab yechadi yoki aytaylik orada aytaylik sun'iy ravishda o'zini aldaydi. Ya'ni aytaylik balani balanroq qilib etilu. Ya'ni bu rostakasim o'zini foizi bo'lmaydi haliga chiqqan rezultat va bu etilu adekvat o'zini qaysi darajada ekanligini bila olmay qoladi-da. Ya'ni bu o'zini aldash. Ya'ni shunaqa holatda inson etilu o'ziga ham pseudo ishonch paydo bo'ladi. Как бы inson demak topshira olayotganman, menda 75% 80% chiqdi. Lekin u juda ham ko'p foizini baribir qaragan yoki orada aytaylik, dam olib, juda ham katta period bilan dam olib yetgan, rostakasim simulyatsiya bo'lmagan imtihonni. Ya'ni bu aytaylik, shunaqa MOK yechdi-da, misol uchun 70% chiqdi, imtihondan o'ta olmagan keyslarni ham eshitdim, deyman. Ya'ni NBMda 70%, 71% yoki undan ham kattaroq chiqqan, lekin imtihondan o'ta olmayapti. Bunga sababi, ya'ni NBM birinchidan har doim plus minus 5 ko'rsatadi o'rtada, ya'ni 100% sizni o'tishingizni baribir ko'rsatib bera olmaydi. Lekin katta ehtimol bilan o'tishingiz imkoniyatini ko'rsatib beradi. Agar siz uni rostakasim simulyatsiya qilgan bo'lsangiz, ya'ni imtihonni sharoitidagi yechgan bo'lsangiz uni, rostakasim siz bilimingizni tejagan, sinagan bo'lsa u kez, demak, siz aytaylik, imtihondan o'ta olishingizni rostdan ham ko'rsatib beradi. Ya'ni agar siz rostdan MOK yechmoqchi bo'lsangiz, aytaylik, shans resurslarga qaramasdan rostakasim simulyatsiya qilishni tavsiya qilamiz va bu adekvat bahoyingizni chiqarib beradi. Xuddi imtihonga kirgan. Undagi qilib yetish kerak. Albatta. Farhod aka, so'zimizni oxirida, demak, USMLE hali eshitmaganlarga, ya'ni buni umuman qanaqa imtihon ekanligi hali eshitmaganlarga, ikkinchisi shu eshitib, hali lekin boshlaymi, boshlamaymi deb turganlarga va hozir USMLE o'qiyotganlarga sizni tilaklaringiz. Ya'ni nima tilaklar bildirgan bo'lardingiz? Ya'ni imtihondan o'tgan odam sifatida. Hozirgi payt USMLE o'rganayotgan insonlarga tilagim birinchi navbatda sabr, chunki bu o'ta qiyin yo'l, uzoq yo'l, motivatsiya va depressiya bilan birgalikda keladigan yo'l. Shu sababli birinchi navbatda tashab ketmasdan oxirgacha yetkazishni tilab qolaman. Bunda aniq tushunishingiz kerak, bu hammaning qo'lidan keladigan imtihon, topshira oladigan imtihon. Hech kim topshira olmasdan qolib yoki bo'lmasam imkoniyati yetmasdan bilim darajasi pastlik qilib ketadigan imtihon emas. Hammasi o'zingizga bog'liq. Asosiysi qo'rqmasligingiz zarur. Chunki qo'rquv doim sizni orqa tomonga tashlab ketadigan narsa. Endi bu imtihonni o'rganmoqchi bo'lgan talabalarimizga shuni aytardim. Vaqtingizni bekorga o'qish jarayonida yo'qotmang. Kuniga ozgina bo'lsa-da maqsadli yo'naltiring vaqtingizni. Masalan, USMLE'ni kitobni o'rgangan holda. Bu orqali siz juda kuchli bilim olasiz, mustahkam bilim, o'zingizga ishonchingiz ortadi. Eslab qoling, asosiy bilimni o'ta juda yaxshi ola olish, eslab qolish holatingiz aynan sizni yoshligingizda ro'y beradi. Masalan, 25 yoshli Farhod va 35 yoshli Farhod bu har xil Farhod. Buni men sizga hozirgi payt ayta olishim mumkin. Shuning uchun vaqtingizni bekorga o'tkazmang, albatta bilim olishga harakat qiling. Ishonchim komil, bu albatta kelajakda sizga o'ta yaxshi yordam beradi. Keyinchalik 10 yildan so'ng, 15 yildan so'ng
o'sha payt to'g'ri qilgan ekanman deb o'zingizdan g'ururlanib yurishingiz uchun hozirgi payt albatta o'qishingiz kerak. Vaqtingizni bekorga yo'qotmang. Shuni aytishi mumkin, chunki davr juda ham tezlashib ketyapti. Davr konkurentsiya, konkurabel insonlarni talab qilyapti. Keyinchalik siz yaxshi natijalarga erishishingiz uchun albatta buni fundamentni qo'yishni hozirdan, agar tibbiyot sohasida bo'ladigan bo'lsa, USMLE'ni o'rgangan holatda boshlashingizga tilakdoshman. Asosiysi shu, qo'rqmang. Albatta bu qo'lingizdan keladi. O'rganing, rivojlaning, bir joyda qolib ketmang. Boshqalardan bir qadam oldinda yurishga harakat qiling. Demak, so'zimiz oxirida, demak, farq otgan gaplarga qo'shilamiz. Ya'ni hozirgi davrda, demak, raqobat bardosh bo'lgan kadrlarga talab juda ham oshyapti. Bu haligi bizning o'zimizni o'qish tizimidagi mavhum narsalar emas, balki standartlarni o'rganish orqali biz atrofdagi kollegalardan ancha ustun bo'lamiz. Ya'ni международный xalqaro standartlarni o'rganish bizga ham vaqt, ham sifatni yaxshilab beradi. Vaqt ajratib kelganingiz uchun sizga katta rahmat, Farhod aka. Bilimlaringiz, tajribalaringiz, demak, sizni tomosha qilib turgan juda ham ko'p step takerlar bilan bo'lishdingiz. Kattakon rahmat. Keyinchalik kengayib qo'llaringizga sizga omad tilab qolamiz. Siz doim aytinglar, nimani niyat qilgan bo'lsangiz, ya'ni aytinglar, o'zimizdagi bir necha odamlarga motivatsiya berish, keyinchalik xalqaro darajadagi shifokor bo'lish va Amerikada eng yaxshi shifokor bo'lish, nima niyatingiz bo'lsa, hammasini amalga oshirishni tilab qolamiz. Rahmat sizga. Salomat bo'ling.